Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salomatligi bor oqibatda oxiridagi odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Ho, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim.